Remonti juda ham chiroyli ekan. Neoklassika или high-techlar любой tushadigan remont bo'libdi. Shkafimizga o'zinglar bitta baho berasizlar, har doimgidek trenddagi свет da или trenddagi ruchkada. Temir ruchkalari bir tomoni вешалка bo'lgan ikkitalik, или bu tarafida uzun kiyim joylash uchun, или bu tarafida полка или seyf. Biz hozir сенсорный lar qo'yapmiz. Klient xohishiga qarab bu yog'i вакуумный tepalari ham. Hozir именно ko'proq qilayotganimiz shu цвет da или shu fasonda. Bu degani neoklassika или high-tech fasonlarga ko'proq tushadi. Endi xudo xohlasa bu yog'iga biza ancha vaqt o'tib спальня qilib beramiz. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aytaverasizlar. Hammaga rahmat.